ko'k jiguli, ko'k jiguli. Hammaga assalomu alaykum bolalar, yaxshimisizlar? Buguningizga xush kelibsizlar bolalar. Biz hozir endi uyqudan turdik va polizlarni tozalashga chiqyapman bolalar. Jiddiy ham chiroyli manzaralar, mana jitillar yuribdi. Qani chiqdik. Ko'k jiguli, polizimiz suv qani? Voy jitil. Polizimiz suv qani? Nima qilyapsizlar bu yerda? Nimaga vahima qilyapsizlar? Qani polizimizning suvi? Nima? Polizimizda suv yo'q. Voy, to'xtanglar, suv olib kelib. Qudug'imizga nima bo'ldi? Voy jitil. Qudug'imizga nima bo'ldi? Xudoda suv quridi, to'qoy. Qishloqda umuman 1 gram suv qolmadi, beko. Ahvolimiz og'ir garchi. Voy, bile, qanaqasiga suv qolmasligi mumkin? Kechagina bor edi-yu suv. Nimaga qurib qolishi mumkin suv? Quyosh juda ham issiq bugun. Sezmabman. Havo bugun 60 gradusdan issiq bo'ladi deb kecha xabarlarda yozishayotgan edi. Bo'ldi tushundim. Shuning uchun ham quduqda ta'mirlashgan. Mana qaranglar. Umuman suv yo'q quduqda. Nima qilsak bo'lar ekan? Nima qilsak? To'xtayman hozir Frezboyga gaplashayman. Nimalar qilyapti bu uyda bilmayman. Frezboy. Yo, yaxshimisan beko, nima gap? Sizga bir nima ko'rsataman. Qarang mana bu yerda. Ko'cha namuncha issiq. Qarang nima? Suv yo'q. Nima? Огородdan suv qani yo'q, bitta ham yo'q ekan. Nimaga shuni sizlar kutib o'tiribsizlar? Shunchaki quduqdan suv olib qo'yib qo'ysiz. Qarang quduqda suv. What the fuck? Qani suvlar beko? Yo'q. Ichib qo'ydinglarmi hammasini? Yo'q suvmi? Qurib qolibdi issiqda. Nima qilamiz endi? Nimadir o'ylab ko'rdingizmi endi? Nima qilamiz? Yuring merdan so'rab ko'raylik, merdan. Rostdan ham bizda mer bor-ku, hammasini mer bilish kerak, kiring. Qani? Mer uydamas-ku. Mer qani? Mer qani? Tezroq kelinglar. Merni bilmaysanlarmi? Mer kecha shaharga ketgan. 3 kunda qancha kelaman degan edi. Shaharga nima qiladi mer? Nima ekan? Shaharga ketdi mer. O'tgan safar ham shaharga ketgan edi. Namuncha ko'p shaharga ketadi. Nima u shaharda nima ishi bor uni qiladi ekan bile. Qishloqqa kim qaraydi? Merman ketaveradimi shaharga? Shuda, bitta, lekin mana u savz o'sib qoldi, lekin suv yo'q-ku. Biza qanday bog'lasak bo'ladi mer bilan? Sizlarda telefon bo'lsa, telefon qilishinglar mumkin, to'pol bo'lmanglar. Facebook telefoningiz bor edi, telefoningiz. Yuring, mana uyimga yuring. Uyingizdanmi hozir? Bo'l. Yuring. Tez suv topaylik. Ben vobshe chanqab ketdim. Kecha oxirgi marta kecha suv ichganim, undan keyin suv ichganim mana bu yerda polizlarimizda ham suv yo'q umuman. Agar bular Beko. qurib qoladigan bo'lsa, biz ochiq qilamiz. To'xtang, o'zingiz gaplashing, yuring, nomerni so'raymiz. Aka, yuring. Oy jitil. Oy. Senga gapiryapman, nomerni. Nomerini yozing. 99 556 77 88. Okey, yozib oldim. To'xtangchi telefon qilamiz. Bo'l, telefon qiling. Antena chiqmaydi, to'xtayman shu yerga chiqay. Tak. Alo, Meraka, yaxshimisiz? Yo'q, Frez. Meraka, nima qishloqdan xabaringiz yo'qmi? Qishloqda 1 gram suv qolmagan. Siz qayerlarda yuribsiz? Qishloqda muammolarini kim hal qiladi? Yo'q, Frezboy, to'xta, vahima qilma. Qanaqasiga suv qolmasligi mumkin? Bilmayman, qarich hozir Beko aka kelamiz turdi, nima desam bo'ladi. 1 gram ham suv yo'q-a Beko aka? Umuman suv yo'q. Bu yoq kelsin mer, ayting chaqiring. Kelasin mer aka, qarchi. 1 soatda o'shatda bo'laman. Okey, tezroq keling faqat. Bo'ldi, gaplashdim. Bo'ldi, 1 soatda kelarmikin? 1 soatda kelar ekan. Vallahi 1 soatda kelar ekan mer, ungacha bizda suv topishimiz kerak. Suv topishda ham yo'li yo'q. Hamma joy qurib qolgan. O'zi bizda bitta quduq bor edi, u ham qulagan. Billat, nima qilamiz endi? Bu ham remontda bo'lib yotibdi quduqimiz. Buni ham ta'mirlash kerak ekan. To'xtang, mer yozib qo'yay hozir. Merga ismingizni yozdim, ana qurdi
Ana quduqni ham ta'mirlash kerak-da. Mana bilan qilayotgan ishini qaranglar, bu jinnilar o'yin o'ynaydi suv yo'q payti ham. Tush, bu yerdan tush. Tushgisi kelmaydi bilan, tushunmayapman. Bolalar короче bizga bor-ku, hozir bir soat uxlab turmasak bo'lmaydi, mer kelguncha bo'lmasa biz hozir bu issiqda yurishdan keyin o'lib qolishimiz mumkin. Juda ham suv so'rab ketdim men ham. Facebookdan suv so'rab ketdingizmi axir? Da, вообще. Yuring, bitta salqin xonaga kirib uxlab turaylik, mer kelguncha. Mani uyim salqinroq lekin. Unda bo'ldi, sizni uyingizda dam olamiz hozirgi. Ozgincha o'tiramiz, yana shu yerda suv ham yo'q-da uyingizda, to'g'rimi? To'xtang chiqarib ko'ray. Yo'qmi suv? Ayo, bir tiyin ham suv Hech nima qolmagan. yo'q ekanda. Mayli. Bir soatcha kutaylik, mer keladi hozir, hammasini hal qilib beradi. Bolalar hozir bir soatdan keyin yana bog'lanaman sizlar bilan videoni yoqaman. Bir soatcha uxlab turaylik biz. Qalaysizlar bolalar, tong otdi shekilli. Merimiz kelibdimikin qishloqqa. Frezboy qani endi? Frezboy qayerga ketdi ekan endi? Quyosh issiqligini juda ham chanqab ketyapman-ku. Bolalar, what the fuck? Mana-ku. Ketdik-ku suv qishloqqa. Ichaman hozir bir mazza qilib. Bo'ldi bolalar. Bunisi ichku. Bo'ldi bolalar. Mazza qilib ichdim suvni. Mazza ekan, muzdek suv ekan bolalar. Mana polizimiz ham o'zi ko'karishni boshlabdi-ku suv kelishidan. Nima bu? Lucky blokli quduqmi? Bular suv apparatlari-ku. Mana buni bossanglar muzdek suv qo'yib beradi, mana buni bossanglar issiq suv qo'yib beradi. Bu bizga yozda kerak emas, qishda kerak bo'ladi, bunisi yozda. Ana shu yil nimaga qishloqqa mer keldimi? Behruz soqqa mer keldi. Frezboyni lekin olib ketdi, chunki u shaharda ishlari bor ekan. Frezboy, aytaman Frezboy yo'q. Men uxlab yotgan payti bular mana bularni olib kelib qo'yishgan menimcha. Mana quduqni ham qurishgan. Gap yo'q lekin. Menimcha bu apparatlar har kimning uyiga bittadan tarqatilsa kerak, to'g'rimi Jitel? Ha, to'g'ri. Bu har bitta Jitelning va sizlarning uyingizga bittadan beriladi. Bo'ldi, tushunarli. Juda ham zo'r bo'pti-ku, bu Lucky blokni suvni qara. Bu Lucky blokni buzsa bo'larmikan? Merdan so'rab ko'rmadingizmi? Buzsa bo'ladi, faqat mer so'kib qo'ysa bo'ldi. Endi bilmayman mer so'kadimi yo'qmi, lekin mer bizga buzmanglar degani yo'q. Tushunarli. Bitta buzib ko'ramizmi? Davay, buzing. Bo'ldi, unda buzamiz. Mana shu buzamiz. Nima bo'ldi? Bu nima bu? Yana bitta quduqmi? Nima bu? Olmos berdi menga. Qaytarib bera olmasinmi? Chiqdi. Men boyman. Qochdim. Hech kim ko'rmadimi? Bolalar, men endi boyman. Nima bular? Bolalar Lucky blokdan chiqqan narsalar qaranglar. Yeman. Yo bolalar, men endi boyman. Buni Frezboyga aytsam bor-ku. Nima bular? Jitel, meni yordamchim bu. Qo'riqchi itlarni paydo qilib berdi menga. Bolalar, men nima bular? Bolalar, nima bular? Qoch! Nima bu?
Qo'shitlarim bu yoqqa kelinglar. Nima bo'ldi? Bolalar shahri qishlog'imiz yo'q bo'lib qoldi-ku. Merimiz bilsa yoradi endi. Nima bular, ey? Qani. Birikdani. Boylik topsam bolalar, bu yerdan, bu qishloqdan shaharga ko'chib ketamiz. Buni qaranglar. Tezda men hozir uyga borib qo'yib kelay narsalarimni, bolalar hozir tezroq. Qani nimalar kerak bizga? Mana bularni olamiz. Bizga shular kerak. Ya, tarus kerak, mana bu kerak. Bu kerak. Bular kerak. Bo'ldi bolalar. Ajoyib bu g'aroyib. Qolgan narsalar bizga shart emas. Bularni yo'q ko'rsak ham bo'lardi-yu. Mayli. Ketdik bolalar. Mana bu. Uy, bularni olish kerak. Tez olish kerak bularni. Tez bolalar. Yig'amiz. Bo'ldi bolalar, men endi qo'yman bolalar. Bu yerdan tezda ko'chib ketaman. Hammaga xayr, korotchi, men ketdim shaharga.